Bo'ladi jonivorlar. Mana 3,5 ni olinglar, mana akalar, mana shularni. Mana. Telefon qilib, bemalol telefon qilaverasizlar. Ha? Mana to'rtdan bitta joyga berib yuboraverar ekan, mana lashim hammasini. Ko'ringlar, mana issiqda o'tirgandan mollari, onalari вообще 5,5, 6 millionlik qo'yiladi, nima bo'ladi? Bizga bo'ldi gap. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, YouTube chorva ishqibozlari. Bugun biz Farg'ona viloyati, Qo'qon shahar, Qo'qon chorva bozoridamiz. Bugun hafta kuniga seshanba. Оптом qo'y bozor bo'ladi, akalar. Qashqadaryo, Surxondaryo, Jizzax, Zomin, hamma viloyatdan keladi. Bugun оптом qo'y bozorlari bo'ladi. Ko'rib boraverasizlar, narxlarni yoritib boraveramiz, akalar. Mana bunaqa semiz semiz qo'ylar kelibdi, уже qurbonlikka yaraydigan qo'ylar. Qani, boshlaymiz. Ko'ringlarchi, akalar, mana. Ko'ringlar. Sizdami bu? Nechi puldan bular? 5,5dan? 5,5 milliondan kam bor ekan. Qo'ylar juda katta katta. Ikki tishmi? Yo'q, bir tish. Bir tishmi? Rosa yem tagiga pichoqqa ham yaraveradi, qurbonlikka zo'r. 40 kilo, 45 kilo go'shti bor. Nechi puldan sotdilar? Bozor nechi pul qildi? Bozor olib bo'lgan yo'q. Bugun yo'qmi bozor? Endi keldilarmi? Bularichi bo'lmagan? Bular ham 6 million. 6 million? Ha, 6. 6 million so'm deyapti. Qanchadan berasizlar buni? Qaysilar? Bular 200 dan beraveramiz. 5 million 200. 5 million 200dan? 5 milliondan to'g'ri kelmaydimi? Yo'q. Qo'y semiz o'ta. Qayerda qo'ylari bular? Bular Samarqand. Ertaga telefon nomerida? Ha? Telefon nomer bormi? Telefon nomerlari. Bo'pti, nima bu? 90lik 585 585 78 78 01. 01. Mana shu polvoncha. Kimni o'g'lisiz siz? Dadangizga yordamchi bo'lib chiqdingizmi? Ha? Молодец. Молодец. Kattalarni ko'raylikchi, kattalarni. Mana qarang kattalarni. Jonivorni. 55 kilo, 60 kilodan go'sht qiladi mana shu. Aka, sizdami bular? Qanchadan deyapsiz? Hammasida оптом ga. Оптом ni bittalarmi? Sizdanmi, tog'a? Qanchadan so'rayapsiz? Qaysi biri? Endi videoga-da, YouTube'ga qo'y. YouTube'ga. 10 million. Qo'ylar o'ta kattada, mana bular. 10 milliondan kami bor ekan. 10 million so'mdan kami bor. Qo'ylar zo'r katta. O'ta semiz. Nechta tog'a bu? Hammasi qo'zi, ikki tish. Qo'zimi? Assalomu alaykum. Ikki tishdan ekan. Mana jonivorlar, mana semiz. Bo'yida, mana bo'yinda, voy jonivor. Молодец. Boqqanga ham, olib chiqqanga ham rahmat. Bitta semiz ekan. Ko'raveramiz, boshqalarni ko'raylikchi. Yosh yoshlarni ko'rib ketaveramiz bu orada. Mana yosh qo'zichalar. Hoji bobo, sizdami? Nechi puldan bular? Bular 46dan. 46dan. Ozginadan kam bor, yo'lda qilyapmiz. 46dan ozginadan kam bor. 45, 46, 45. Qanchadan so'rayapsiz? Bular hozir 41 so'rayapti. 41 so'rayapsizmi? Mana shuni 41 so'rayapti. Berishmayapti, ko'ringlar. Bularichi? Hoji bobo? Aka, 40 kilo 38 kilo keladi, 37 kilo keladi. Yo'q, 40gacha topsangiz bo'lmaydi. Bering to. Zo'rdan bo'pti. 41 ga. Kilo qilaman. Yosh qo'zichoqlar asos. Kilo yuqsa o'zi 130 mingdan pul ketadi. Navoda qilsa. Boshqa 41dan qilishga bermayapti. Shu qo'y, mana shu qo'yni 41. 4 million 100 ming so'mdan. O'zimizga qanchalar beruvchi. Aka qanchaga bordi bu? 4 milliondan bordi, 8 million. Yosh qo'zilar. Aka qancha qildi bunisini? 5 million. 5 million qildimi? Ikki tishmi? Ikki tish aka. Ikki tish 5 million qilib turasiz. Yorma dumbada, yorma dumbada. 5 million qilibdi. Bu yerda dehqonlar ham chiqdi, o'zimiz dehqonlar ham. Qurbon hayitga yaqinda ishonch chiqdi. Qo'ylarda o'pdan-o'pdancha ortib qoldi. Semiz qo'ylar bo'lyapti. Qanchadan aka bular? 5dan kam bor? 7dan. Ovoz chiqmayapti, gapirmayapti. 7 milliondan kam bor ekan. Qassobni so'ydi. 50 kilo keladi, keladi. Qancha so'rayapsiz aka? 5 million so'rayapmiz. 5 million. Olib chiqing tushami? 5 million so'rayapti mana shu. 5 million so'rayapti. Yem yeganda yemimizni aytmaymiz. Undan to'la 5 million 5 shunga. 50 kilo. Hozir 5 million bering, deyapti, 5 million. 5ga bermayapti. 5ga bermayapti. 5 Bering 5 ishkalandan bo'libdi. 50 kilo o'zi so'rayapsiz aka, 50 kilo kelmaydi. 5 million so'rashyapti shu. Amang bo'landa chorva bo'la. Chorva qashqar. Chorva. To'shini qarang, to'shini. Ko'kragiga qarang. 5 million so'rayapti, 7 million bahosi aytilyapti. Akalar. Yosh qo'zilar ko'raylik, yosh qo'zilar. Tortdim aka, ko'nglim tortib sizga shu gapni gapirdim aka. Uzr, lekin sizni biz olib qo'ydim. Mana shu qo'y so'rayapti. Ko'nglim tortib gapirdim sizga aka shu gapni. Yoshlarni ko'ramiz, yoshlarni. Semiz qo'y o'ta ko'p chiqdi bozorda ekan. Aka qancha bo'ldi? 37. 37, 3 million 700 ming so'm bo'libdi. 3 million 700 ming so'm. Qancha bo'ldi aka bu? 3 million 600 ming so'm bo'libdi mana bu. Mana bundan 100 ming arzon bo'libdi. Bosh qo'zilar ko'raylik, qo'sh qo'chaloqchilar. Baridan olib beraymi? Qanchadan aka qo'zilar? 2,5. 2,5dan? Aka. 2,5 milliondan kam bor, ha? Kami bor. Qanchadan? Dolarni aytib qo'yaylik. Dolarni. Telefon qiladigan. 2 million 300 mingdan bir joyga ketaveradi aka. 2 million 300 mingdan bir joyga ketaveradi. 2 milliondan bo'lmaydimi? Yo'q. 2 million 300 dan yana o'tib ham berasizmi? O'tib beraman aka. Telefon qilsa o'tib beraman. Telefon qilib o'sha o'tib beradi. 2 million 300 so'mdan kami bor mana. Qo'l yosh qo'zilar. Soni cheklanmagan ekan, uyda bor. Uyda cheklanmagan nechta bor? Uyda aka 150 ta bor. 150 ta. Lekin bunday o'tirib qo'yib oldiga. Bo'yini o'lchab olgan, bo'yini ko'raverasizlar. Mana katta kichikligini ko'raverasizlar, shu bolaga qarab ko'raverasizlar. Bo'yi katta kichkina qarab o'tdi. Mana shu bola sotadi. Aytayish telefon nomerni? 91'lik 91lik 763 763 57 77. 57 77 ga telefon qilaversin. Qayerda qo'ylari? Tojikistondik aka. Tojikistonda qo'ylari. Emblemasi ham bor ekan, o'zi 5 yulduz, ha? 5 yulduz Mers. Mers yulduz, Mers bor ekan. Bo'ldi. Telefon qilaverasiz. Kamini qilib berasizlar, 2 million 300. Kamini qilib beraman aka. Dastlabkasi ichida. Dastlabkilari ham ichida mana. Olib borib beradi uydan. Samarqandgacha qilib beraman. Samarqandgacha? Mana Samarqandgacha ekan. Samarqandgacha dastlabkasi ichida. Ko'p ha qo'ylar. Tagi serob telefon qilaverasiz. Namangan To'raqo'rg'on saroyi. Ha, Namangan To'raqo'rg'on saroyidan, ha? Mana hammasi chetdan ekan. Hamma Namangan To'raqo'rg'onga boryapti. Namangan To'raqo'rg'on shu yerga kelyapti mana saroyga. Saroyga. Qanchaga bordi aka bu? 11 tepasida. 11 tepasida so'rab turman. Semiz qo'ylar. Bundan ham o'ta katta. Belam o'zi bir qarashib ketdi, belam. Semizlar qo'ylar, semizlarni. Qancha so'rayapsiz? 4,5? 4,5 so'rayapsiz. Nechi tish ektishmi? Ha, tish buzdi. Necha baho aytyapsiz? 5,5. 5,5. 5,5. 4,5 so'rayapti ekan. Yaxshi so'rabdi-yu, bering. 4,5 baho ekan. Bo'lmasa eti pastroq ekan. Aka, siz qancha baho aytyapsiz? 9 million. 18 millionga bordimi? 8 million. Ha, kam bor, 8 million. Olmadingizmi? 8 million kam bor ekan. Bunlar 9 milliondan kam bor. Qo'y katta lekin. 90 borda qo'yi. Oltinlayapti necha jonivor. Arojon bo'ldimi? Mana qo'ylardan so'raylikcha. Mana 9 million. Mana katta ekan. Katta lekin. 9 million. 60 million o'ta ayg'roq aka. Ketdi bechora. Issiqligini qarang. Qo'lni kuydiryapti-yu bu bechora qo'ylar. Oq qo'y o'tiribdi-da, ertalabdan beri turibdi bular. Kechgacha bo'ladi bozor akalar. Bugun o'ptim bozor kechgacha bo'ladi. Ertaga yana katta bozor bo'ladi, mol bozori ham bo'ladi. Kimlar ekan bu? Sizdanmi tog'a? Egasi qani ekan buni? Otda qolib ketdi jonivorlar. Egasi ham ko'rinmayapti. Sizlarmi aka bu? Voy tog'ada. Shom bor bilaylik. Hozir bilamiz, qarang bittadan. Bittadan laykni bosib yuboringlar, mana sizlar uchun bor bilib beraman. Aka qanchaga bordi bu? So'rashga yo'q, necha pul bor aytyapsiz? Qancha aytyapsiz? 7 baho ekan. 2 tishmi? 2 tish ekan. 7 million TL. Sizlar bilan tushamiz. Qaysi sotildi aka? Necha bo'ldi? 92 bo'ldi. Ikkovimi? 9 200 ming bo'libdi. Zo'r gap. 96 bo'libdi. Ha, 96 bo'libdi. 96 bo'libdi. Qurbonlik ekan, barakasini. Rahmat aka, bozordan. Ketdi. Ikkovi ham qurbonlikka ketyapti ekan. Gap yo'q. 9 million 600 ming so'm bo'libdi. Ikkovi. Ko'rib qoldim. Aka ko'rgandim. Katta ekan qo'ylar. Ko'rganda keyin chaqirdim. Qo'ylar katta, yaxshi. Zo'r ekan. Mana qo'ylar ko'ringlar. Sizdan aka bu? Nechi puldan? 6dan kam bor. 6 milliondan kam bor ekan. Bozor qancha so'rayapti? Bozor qancha bo'ldi? 5 million 200 danmi? Sotdingiz bironta? Necha puldan sotdingiz? 5 3 5,5 sotilyapti mana akalar qo'ylar. Katta katta qo'ylar. 5 million 200, 5 million 300 dan beraveradi mana shular. 5 milliondan so'rasalar ham beradi. Endi optimda buni jonivor ham katta ekan. Qaydiki bu aka qo'ylar? Qayda qo'ylari? Yaypannikimi? Yaypanni qo'ylari. Rosa qurbonlik kerak ekan. 2 tishdanmi? Qo'zisi ham bor, ikki tishi ham bor. Qo'zisi ham bor ekan, 2 tishi ham bor, ha? Necha puldan qilib berasiz aka? Bir telefon qilib yetadiganini qilingchi, qurbon hayitgacha yetadiganini. Kelishamiz aka. 5 millionligi ham bor, 5,5 millionligi ham bor. Misol, sotilib ketsa yana 10 ta shunaqasi turibdi yana. O'sha qurbon hayitgacha hali telefon qiladiganlar bor-da. Misol, qo'y olib bozorga chiqolmaydiganlar so'raydi. 5 ustida aka qo'ylar. 5 ustida 100 ming, 200 ming atrofida razniца qiladi. 5ligi ham bor ichida. Ichida 5ligi ham bor. 5,5ligi ham bor. 5,5ligi ham bor, ha? 5 milliondan 5 million 500 gacha ekanda. Atrofida mana shunaqa qo'ylar. 5 tasdan qilib bermaysizmi? Endi qurbonlikka so'ygandan keyin kattarog'ini damanasini so'ygan yaxshida baribir. 5 kilodan oshiq ko'p borda, 50 kilo. 50 kilo, 45 kilo endi go'sht qiladi, ha. Go'shiga anaqa javob beradi. Taroziga javob beradi. Taroziga chiqaradi. 45 kilo qilsa ham shu 5 millionga bor. Shu puliga boradi-da, to'g'rimi? 45 kilo qiladi. Ayting, telefon nomerni? 99lik 99lik 607 607 0794. 0794. Agar telefon qilaversan. Quloqlar butun hammasini. Har bittasi o'rtoq Anaqasi bormi? Yetkaz. Bu cho'ponniki. Zo'r, qo'ylar zo'r vaqt qo'ysin. Bozoringiz bersin, aka, sog' bo'ling. Yosh qo'chaqchalarni ham ko'rib qo'yaylik, bor qo'ylarni. Aka, sizdami qo'zilar? Necha puldan deyapsiz? 2,5dan kami bor. 2,5dan kami bor. Bo'pti, bitta jigar aytingchi narxni. Bitta yondiringchi. 2,5dan bularni kami bor, 23dan bularni kami bor. Ular 23 ta. Sog'lom ular. Qo'chqor. Qo'chqormi emas? Sog'lig'i bor. 5 ta sog'lig'i bor. Ha, 5 ta sog'lig'i bor ekan ichida. Mola 2,5dan kami bormi? Hammasi bir joyga necha puldan berasiz mola? Hammasi bitta olganga necha puldan qilib berasiz? 23dan qilib beramiz. 23 dan sog'lig'i bor ichida. 2 milliondan qilib bering. Yo'q, 2 milliondan juda ziyon qiladi. Sog'lig'i ham qo'chqordan zo'ri bu tanasi, ya. Bitta sog'lig'i 23 million, 2 million 300 ming so'mdan qilib beradi. Ularni-chi, necha pulga qilib berasiz mana shularni? Ularni quyuq suyuq 2 milliondan berib yuboramiz. Quyuq suyuq 2 milliondan berib yuboramiz. Sog'lig'ini ham ko'ringlar buni. Mana bu sog'lig'ini qarang. Mana qulog'ini qarang, uzunligini. Ko'ryapsizmi? Toza hisobi. Mana badanini ham ko'ring, sifatini ham ko'ring. Badan ham zo'r. Ana shu qo'chqor, ana shu zo'r ekan, ana shu qo'chqorlar. Hammasi zo'r. O, narsa zo'r ekan shu. Hammasi zo'r ekan bir-biri. 2 milliondan beraverasiz shular? 2 milliondan optim olganga solamiz. 12 ta soni. Gap yo'q. Solavering. Netanchi telefon nomerda? 97lik. 97lik 629 629 56 53. 56 53 ga telefon qilaverasiz. Dastlabkasi ichida Kelishtirib beramiz. Dastlabkasini kelishasiz. 2 million so'mdan dariglar. Ammo bulardan biri ozgina farqlar xolos, bo'yi eti, lekin zo'r ular. Bo'lsa ham sizdanmi? Necha puldan bular? Optimga 5 milliondan ekan. Kam bormi 5 milliondan? Dastlabki qilib berasiz qaygacha? Samarqandgacha bitta olganga dastlabki qilib berasizmi? Bitta olganga? Bitta olganga ham dastlabki qilib berar ekan Samarqandgacha mana. Shu yerda atrofda bo'lsa 5 milliondan kamini qilib beradi. Qo'ylar oyog'i uzunga baq yemga tegar ekan. So'ysa ham bo'laveradi lekin. So'yganga ham yaraveradi. Lekin unaqa emas-da. Bular buni sal ozroq. Telefon nomerlar, ertaga telefon nomeri bittami? 97lik 504 99 47. 47 ga telefon qilyapman. Dastlabkasi ichida. Yo'q, Manzura opam deyaveradi. Nimalar ham katta ekan. Ularga 7,5dan deyapmiz. 7,5dan? Tag'i uchun 8, 8,5gacha. Qashqi bor ekanda. Qancha qildi bozor? Eng baland 7,5. 5 ming pul bor ekan. Eng balanti 7,5 qildi mana bu. Mol olama, mol ol. 7,5 qildi mana shuni. Necha tish aka bu? Endi qo'ldan chiqdi. Молодец, mana shundan boqqaniga. Kattasi chiqarganmi? O gap yo'q. Ammo yomon zo'r bo'lgan bo'pti. Yelkani qarang, voy. Orqani. Yetti yarim million. 60 kilodan oshiq go'shti borda shu. Qancha bo'ldi ekan bu? 3 million bo'libdi. 3 million bo'libdi mana shu. Sozjon katta rahmat. Bularni ko'raylikchi, bularni ham. Hoji buva. Bu ham sizdan a? Necha puldan bularni? 7,5, 6,5, 6. Mo'la 6danmi? Mo'la 7,5 gacha? Ha, 6dan 7,5 gacha. Necha puldan berasiz? Telefon qilganingizdan telefon. Necha puldan berasiz? Kelishamiz. Qurbonlikni telefon qilib kelib tashlab ketaman deydi, biz tashlab ketaverasiz, ha? Dastlabkasi bilan. Dastlabkasi bilan hali bozorga kirolmaydiganlar bo'ladi-da, ayollar bo'ladi qurbonlik so'yadigan. Shu hisobiga ketyapti. Narxini kelishasizlar ekan. Xo'p, kamera ham e'tiboriga keling. Qarab qolgan ekan. WhatsApp bor-a shu nomerda? Ha, shu nomerda WhatsApp bor. WhatsApp bor, Telegramdan rasm tashlab jo'natib onlayn savdo qilaverasizlar. Mabodo hali bozor bora olmaydiganlar bo'lsa, o'zlaring uylaringiz eshiklarining tagiga keladi. Olib qolaverasizlar. O'shanga ma'qul kelganini. Orasidan 3-4 ta yuklab keladi, o'shani tanlab olaverasizlar, bilaman. Bundaqalari ham bo'laveradi. Qo'ziqcha qayeradigan zo'r ekan. Aytingchi nomer tog'a. Nomeringizni aytingchi. 33lik. 33lik 030 030 24 24 25. 25 ga telefon qilaverasizlar. Mana shu nomerda WhatsApp, Telegram bor, ha? Telegram bor. Ha, onlayn ham savdo qilaverasizlar, bemalol. 3-4 tasini yuklab olib borib beradi, tanlab olaverasizlar, eshiklaring tagiga olib borib beradi. Tanlab bittasini olsalar ham farqi yo'q, ularga qizig'i yo'q. Bozorda. O 500 qo'zilar necha puldan ekan bular? Namanganning qo'ylari yo'q. Qanchadan ekan jiyanim bu? 1,5 milliondan. 1,5 milliondan? Rost aytyapsizmi 1,5 milliondan? Bermayapti. 1,5 milliondan bermayapsizmi? 1,5 tushunadingda 1,5 milliondan bermayapsiz. Mana tog'aga. Bir yarim milliondan bermayapti ekan. Uchta qoldimi sizda? Beraman 1,5 milliondan Hoji bobo. 1,5 milliondan bermayapti ekan mana. Qo'shasiz deyapti. Aka qanchadan bular? 28dan kam aka. 28dan kam bor. Bular-chi, narigilar-chi? Ular 3dan kam. 3 milliondan kam bor. Nima farqi bor ular? Ular kattaroq-da. Jinda kattami? Yosh teng-ku. Mana jinda kattaroq ekan, bular 3 milliondan kam bor ekan. Sal e'tiborlarda. E'tiborlari. Mollar ham sizdanmi? Bular qanchadan? 3,5. Bular 3,5dan. 3,5 milliondan kam bor ekan bular. $3,5 million so'm. Jiyanim uni qanchaga berasiz? Hammasi bir joyga. Onalarni. Onalarni. Ha. 10 oladiganga. Bag'ini 2,5dan beramiz. Tag'ini. Bu tomonnimi? 2,200,000 olmaymi? 22dan, ha? Beraveraman 22dan. 22dan bermayapsiz. 2,5dan beraman deyapsiz. Jazman so'rasa beradi, jazman. Mollarni qanchaga berasiz? Bular jini kattaroq 3dan. 3dan berar ekan mana shular. Kami bor 3dan. Ertangchi telefon nomerda? Telefon nomeri ertangchi? 91lik 761 40 42 ga telefon qilasizlar. 40 42 ga telefon qilasizlar. Aka sizdanmi? Necha puldan ekan bular? 4dan kam bor. Ulardimi? Ularchi? 3,5dan kam bor ekan, 12 14dan kam bor ekan. Bozor qancha so'rayapti aka? 3dan. Ularnimi? Uni 3,5 so'rayapti, ular 3dan so'rayapti. Bu tarafdagilarchi? Ular 3dan kam bor ekan. Qo'choqchalar. Sotildimi aka bu? Sotilgan yo'q, tortgan taroziga ketyapti. Ular 3 million ekan. Ikki yerda bergan. Qancha so'radingiz aka? 4,5. Qaysi so'rani? Ikkovini? Ikkovini 4,5dan qilibdi. Bering, yaxshidan qilibdi. Jinday qo'ysa beramiz. Bering. 43dan 86 ga qolaversinmi? Yaxshi pul bo'ldi aka hozir. 9 ham yaxshida, omma oldimda. To'g'ri. Bozoringiz. 43dan bermayapman. Necha puldan deyapsiz bahosini bular? Kattalarni 5,5dan deyapman, kichkinalarni 5dan deyapman. Kattalarni 5,5dan, ular 5dan deyapti ekan. 43dan qilishdi. Bu 43 deyapti, boya birov 4,5dan qildi desam, 43 ga ketdi. 43dan bermadi mana hozirgi bahosi. Ayting, telefon nomerni. 99. 99lik 545 41 543 41 87 telefon qilaverasizlar. 45 41 87 telefon qilaverasizlar. Yosh taqasini ko'ringchi. Nodirjon nechi pul? Nechi pul so'rayapsiz? Mana so'rayapti. 4 million. Bering yaxshilar. 4 million so'rayapti mana shuni. 4 million. Qo'zi. Qo'choqlar. Qo'choqchalar. Aka qanchadan sizga? Necha bo'ldi? 5,5dan. 5,5dan aka mana. Yoshi zo'ru manasi. Manani qancha qildi? 5,800,000 ekan manasi. Ular 5dan, ha, 5dan. Ularchi? 4 million, 4,5 milliondan ekan. 4,300,000dan beraverasiz. Gap yo'q. 4,300,000dan beraverasiz. Hammasini yo'q, gap yo'q. Hammasini 4,200,000dan. Mana ham ketaveradi, bittachida. Hammasi. Общий tugatishga hammasini 4,200,000dan beraverasiz. Mana 50 kilo oshiq yeydi. Mana shuni go'shti bor 50 kilo. Mana shuni. Ular ham 4,200,000dan ketaveradi mana shuni. Quloqlari ham butun ekan. Ular bu tekkasi qulog'i butun ekan. Ular shu zo'r. Baxsh bo'laveradi. Ularni qurbonlikka yuborsa ham bo'laveradi, yemlaversa ham bo'laveradi. Zo'r ekan. Ha, zo'r ekan. 6tasini. Shuni 4,200,000dan beraveradi. 4,200,000dan beraverasiz. 4,200,000dan, ha? 4,200,000dan beraverasiz hammasini. Bag'i nima? 4,200,000dan. Netdan bag'i. Bag'ichi? 5,5dan. Va 5,5dan ekan, kechirasizlar do'stlar. Netdan bag'i ekan, biz tushunmayapmiz ekanmiz. Netdan bag'ini 4,200,000dan beraverar ekan. Hammasi bir joyga. Telefon nomeri aytingchi? Telefon nomeri. Telefon kerak emasmi? Telefonni qiynayapti. Qo'y so'rayapti. Qancha? Telefon nomeri kerak emas ekanda. Hoji sizdanmi bular? Ha? Sizdanmi? Qanchadan? Ha. Apasini chiqarib o'tib ketdi. Qanchadan ekan bu tog'a bu? Men 7,5dan deyapman. 7,5dan so'rayapti. Qo'ylar katta lekin. Mana 7,5. 7,5dan baho aytyapti, kami bor. Gap yo'q. Ular ham olib ketyapti, qo'li. Hamdamjon, Narigilarni ko'raylikchi. Manakini bad ekan, manaki. Gap bilan o'g'irlaman. Yosh qizchalar ko'raylikchi. Sizdami aka bular? Qanchadan? 3,5dan. Necha puldan beraverasiz o'ptimga? Bundan kami yo'q 100 mingdan. 3,5 100 mingga 100 dan o'tgan 3 million 400 dan o'tib berar ekan. Qimmatlar olmay ko'ramiz buni. Qanchaga bordi bular? 11 million. 11 million? Uchovi? Uchovi 11 millionga boribdi. 11 million so'm. Bermabdi 11 million. Yosh qo'zchalar. Mana akalar kelganlar. Qo'qon bozorimizga kelganlar bo'lsa, mana hamma viloyatdan kelgan. Общий. Qashqadaryo, Surxondaryo, Jizzax, Zomin hammasidan keladi mana shu yerga. Kelib bemalol kelib olaverasiz optim. Ular bugun ertaga общий bo'ladi. Общийda mol, qo'ylar hammasi sotiladi deydi. Bugun faqat qo'y. Optimdan keladi hamma. Hamma viloyatdan bor. Jizzax, Zomin, Namangan, To'raqo'rg'ondan ko'rdilar. O'ytani baraka bo'lyapti. Mana kattaligini jonivar. Optoda qolib ketdi ular. Ana, qo'ra to'la. Qo'ylar bugun bu o'ta zo'r, yonyapti bozor. Bozor vahshiy zo'r bo'lyapti. Qo'ylarni qarang. Jonivorlar. Qurbon hayitga keldida bularni. Davri keldi bular, davri deydi-yu. Mana yosh buqalarni ko'ringchi. Sizda nimaga bular? Nechi puldan bular? 4dan? 4 milliondan kam bor ekan mana shu yosh nimalarimiz. Qurbonlikka ham beraveradi, so'ysa ham bo'laveradi. 30 kilo go'shti bormi? Oshiqroq, 30 kilo chiqsa kerak bu. 30 kilo, 32. 30 kilodan chiqadi chiqsa. Boshida bittasi katta. 4 katta. 4 million 800 ga qilyapti. 4 million 800 qilyapti, bermadingizmi? Mana Bu ikki tish qo'shib. Bu e'tibor ekanda buni. Qo'roqlari ham yo'qolib ketdi jonivor. Mana shuni ham qurbonlikka so'ysa bo'laveradi. Onlar nechi puldan? Sizdanmi ham? Nashimiga 3 million 200 dan qilib bermadi. 3 million 200. Oltovini ham? 3,5 ni berib yuboraman. Dastlabkasi 3 million 300 dan berib yuboring. Kam bo'lib qoladi. Bu 600 ming qo'shilib ketyapti shunda ham. 100 mingdan. Bunday kam bo'ladi. Bu berib yuboring bo'ladigan dedim. Bo'ladimi? Berib yuboraman. 3 million 300 dan? Telefon nomeri aytib qo'yay. Telefon nomeri ayting. 94lik 489 489 97 00. 97 00. Aloqa chiqaversin. Aloqaga chiqadi. 3 million 300 ming so'mdan mana. Buni qo'yiladi. 3 million 200 dan bermagan ekan. Ularga ham aloqaga chiqarasiz. Qo'ylar barrada. Mana shu oltovini berib jo'natib yuboraverasiz. Dastlabkasida? Dastlabkasi. Dastlabkasini qilib beraman. Bu ham sizdanmi ular? Sherikka. Yigit. Qaysi? Sizdanmi aka? Qanchadan? 4,5dan. Nechi puldan berib yuborasiz? 42 dan berib yuboramiz. 42 ga optimni Bir yerda bo'lsa. Bir yerdan bo'lsa 42 ga ham berib yuboradi. Ikki tishmi bular? Bular ikki tish bo'lsa kerak. Ikki tish ekan. 4 million 200 ming so'mdan. 4dan berib yubormaysizmi? 4dan bermaymiz. Bering bir yondiringchi 4dan. Yondirib olingchi bunday. Yoringchi, ha? Qaysana? Ha, sizga hammasini deyapman. Hammasi 4dan bitta yondiringchi, 4dan. Bunaqa issida o'tirganda nima qilasiz pulni band qilib? Ha? Mana 4dan bitta joyga berib yuborar ekan, mana lashim hammasini. Ko'ringlar, mana issiqda o'tirgandan mollari, onlari ham shu 5,5 6 millionlik qo'yiladi, nima bo'ladi? Bizga bo'ldi, gap yo'q. Telefon qilaverasizlar mana. Olib qo'ydim dogovorini. Nechta bor? Nechta bor bu yerda? 21 ta bor. Mollalar ham bor, ha? Nomeri 93lik. Nomer 93lik 281 281 14 44. 14 44. Arashanlar ham bor. Arashanlar ham bor, ha, menda. Ha, 37 dan bo'lsa berib beramiz. 37 dan? Ha. 37 emas, 3,5dan derim. 36dan olasizmi? Ya beraman 3,5dan mana. Ketdi 3,5. 3,5dan ketdi mana mana shular. Katta qo'ylar mana shular. 3,5dan ketdi mana shular. Optimga. Odam bitta olib beraymi sizlarga? Mana qo'ylar mana jonivorlar. Mana 3,5dan olinglar mana akalar, mana shularni. Mana. Telefon qilib, bemalol telefon qilaverasizlar, olib borib beradi. Xohlasanglar bitta mashinada gaplashib to'g'ri olaverasiz. Mana qurbonlikka tayyor mashina. Mana shu akamiz sotadi. Qayda qo'ylar bu? Zomin sanatoriya. Zomin sanatoriya qo'ylar mana Jizzax. Jizzaxdiki, ha? Zira yegan, ovqatga zira qo'yish. Bo'ldi, bo'ldi. Oshga zira qo'shgan, zirani yegan mana. Zira qo'shmaydi bugun. Zira yegan ekan mana, bemalol. Zirasi ichida ekanda? Shunday, yog'i ichida. Yog'i, zirasi ichida mana. Akalar mana. 3,5 millionga ketdi mana. Qo'l yengil. Telefonni qilaverasizlar shu nomerga. Bu sotildimi? Qancha bo'ldi bu? 5 millionga ketdi. 5 millionga ketdi. Urug'likka ketdi. Urug'likka? O'zim cheklanmagan soni. Uyda bor yana. Cheklanmaganmi? O jonim. Cheklanmagan ekan soni. Uyda bor, simada mana. Jizzax qo'ylari. Zira katta bo'lgan qo'ylar mana. Mana. Akalar mana kelaverasizlar Optom qo'y chorva bozoriga. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar, videoga yangilar like bosib, podpiska qilib qo'yasizlar. Sizlar uchun maxsus video bo'ldi do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunda ko'rishaylik.